Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aka, sizga eski uchuvchilarimiz bormi aka? Albatta, sizga eski uchuvchilarni ikki xil rangini tavsiya qilaman. Xuddi iPhone kabi vakumlangan telefonimiz. Hamid. Endi akajon, bu smartfon uchun bizda 65 voltli adaptor betanalar bor. Bu bilan telefon zaryadlangandan keyin telefon uzoqroqqa xizmat qiladi va tez zaryadlanadi holatda. Va bizda original chiholda kelgan Dubaydan bu chihol telefonda borligini his qilmaysiz. Qolaroq ko'rsatib beraman. Chiqib sarg'ayib ketmaydi. Har doim yangi telefonga o'xshab turadi telefoningiz. Zo'r beryapti, qaray chiqmaydi. Atroflari ham yumshoqlashgan, qo'lga zo'r o'rnashadi. Qarang, qanaqa chiroyli bo'ladi. Xohlasa ishlab ko'rasiz, bir odam aka. Askilda ishlatsa aka. Rahmat aka, jonlaringiz sog' bo'lsin.